Ve Resulullah yine devam etdiler ki, endi sizlerini yaşlaringiz kim? Sizlerini yaşlaringiz, ayoliga yaxshi bo'lganlaringizdir. Ayoliga yaxshi muomala qilganlaringizdir. Ayollarga yaxshi gapirsak, yaxshi muomala qaytadi. Agar bizni yaxshi gapimizga yaxshi muomala qaytmasa ham, biz yaxshi gapimiz uchun ajr olaveramiz. Agarchi qaytmayotgan bo'lsa ham. Shunaqa da'vo qiladigan insonlar bor. Yo, yaxshi gapirdim deydi. Vaholanki xotinini ko'zi ko'karayotgan bo'ladi, lekin u yaxshi gapirgan. Mayli, siz yaxshi gapirdingiz, sizga yaxshi muomala qaytmayapti. Alloh ko'rib turibdi. Alloh subhanahu va taoloning huzurida ahlimizga qiladigan hamma muomalamiz ham e'tibor qilinadi. Masjiddagi mas musulmonning hayoti. Biz yahudi, nasroniy emasmiz. Haftani bir kunida musulmon bo'ladigan yoki bo'lmasa yer yuzini ma'lum joylaridagina musulmon bo'ladigan inson emasmiz biz. Biz yer yuzini har bir burchagida, har bir holatda, kunimizni, umrimizni har bir qismida musulmonmiz. Alloh subhanahu va taolo biron bir o'rinda bizni o'z holatimizga tashab qo'ymagan. Eng yaxshi bo'lmoqchi bo'lgan insonlar oilasiga, ahliga bo'ladigan muomalasini go'zal qilgan insonlar hisoblanadi.